Assalomu alaykum azizlar, barchangizga a'lo kayfiyat, ishlaringizga muvaffaqiyat tilayman. Men Gulzoda Eshmurodova, Xayrullayevna, 41 yoshdaman. 2013 yildan buyog'iga psixologiya yo'nalishida faoliyat yuritib kelaman. 5 yil kollejda, 2 yil maktabda psixolog yo'nalishida bolalar bilan ishlaganman, o'smir bolalar bilan ishlaganman. Hattoki xususiyda ham ishlab o'zimni sinab ko'rganman. Manda asosan kuchli mana shu ishlab yurgan paytlarimda kuchli blok, kuchli og'riq paydo bo'lgan. Qandaydir bu qalb kasbim bo'libgina qolmasdan menga zavq berishdan qolmasdan mijozlarim ko'p edi va mijozlarim a'lo natijalarga juda ham ajoyib tarzda chiqqan va xususiylarda ham 5 talab, 6 talab mijoz qabul qilganman. Ammo qandaydir mana shu bolalar bilan ishlaganimdan keyin qalbimda kuchli blok paydo bo'lardi. Yig'i bo'lardi, o'zimni o'zim siqilardim, qandaydir o'zimni anglash juda ham qandaydir o'sha blokni nimaligini anglab yetishga qiynalganman. Ana shu paytlarda ustozim Taliya Xalabani webinarlariga qatnashganman. Bu inson shunday kuchli notiq egasi ekanligini va so'zlarida sehr borligini, qalbimdan shunday joy olganligini bitta webinarda anglab yetganman. Agarda menga kuchli blok bor ekan, mana shu inson meni ong ostimdagi blogimni yechishiga ishonchim hosil bo'lgan. Chunki bundan oldin bir qancha psixolog ustozlarimdan ong ostimdagi blogimni anglab yetishimga qandaydir o'zimga to'siq bo'lgan. Azizlar, aynan mana shu ustozim yordamida men bitta sessiya oldim va mana shu sessiya orqali umuman boshqa insonga aylandim. O'zimni topdim, o'zligimni topdim. Ya'ni buyuk insonligimni, tanlangan insonligimni anglab yetgan holatda ustozimni har bitta kurslarini o'qib bitirdim. Intuitsiya kurslariga qatnashib, intuitsiyam rivojlanib, hattoki oilamda, do'stlarim atrofimda, ya'ni shunchalik energiyam toshib, o'zimni qobiliyatlarimni anglab yetardimki, farzandlarimni o'z yo'liga yo'naltirishga harakat qilardim. Birinchi o'rinda oilamga foydam tekkan. Keyin tabiblik kursida insonlarni shifolay boshladim. Bilasizmi? Bu tabiblik kursi orqali barcha bloklarimdan xalos bo'ldim. Barcha negativ energiyalarimni qo'yib yubordim. Ana shu paytlarda xuddi men tunnelga kirib qolgan insonga o'xshardim. Qop-qorong'i tunnel, qorong'i nurga chiqib chiqishni bilmay va o'sha nur qayerdaligini anglab yeta olmasdim. Bu yorug' nurga qanday chiqishni bilmasdim. Chunki ong ostimdagi blok nima deb so'rasangiz, 2 yoshimda onam olamdan o'tganlar va onamdan qattiq xafa bo'lganman. O'zim bilmagan holatda ong ostimda mana shunday blok bo'lgan. Nima uchun onam meni tashlab ketdilar? Nima uchun onam boshqalarni onasi olamdan o'tmaydi, malika onamdan o'tadi? Ya'ni bolalarcha ong ostimda blok paydo bo'lgan. Bitta sessiyadan keyin boshqatdan tug'ildim. O'zimni o'zim angladim. Ya'ni juda kuchli o'sish bo'ldi. Hozirgi kunda bilasizmi? Pullarga, daromadga ochildik. Nainki o'zim, farzandlarim, turmush o'rtog'im, oilaviy yutuqlarga erishdik. Juda katta yutuqlarga erishdik. Eng menga quvonarli holat, juda ham quvonarli holat, rak bo'lgan insonni shifoladim. Saxr bo'lgan insonni shifoladim. Bir tarafi oqarib ketgan insonni shifolashga muvaffaq bo'ldim. Narkotik bilan og'rigan insonni shifolashga muvaffaq bo'ldim. Va har bitta kursni o'qib bitirganimda men juda katta natijalarga erishdim. Hozirgi kunda buyuk tabib, diagnost, meditatsiya yaratuvchisi va parapsixolog sifatida faoliyat yuritib kelaman. Hozirgi kunda notiq, mana shu notiqlik mahorati kursiga qatnashimdan maqsad men katta-katta zallarda minglab insonlarni oldida nutq so'zlashni orzu qilganman, maqsad qo'yganman. Mana shu maqsadlarimga erishish
yo'lida ustozimdan ham duosini olib, ham energiyasini olib, men qaysidir jabhalarda xatoliklarga yo'l qo'ymaslik uchun bu kursga qatnashdim. Va anglab yetdimki, oyna ostimdagi blok nimaligini yana ham anglab yetdim. Bu blok bolaligimda, shirin qizaloqligimda katta bir davrada, juda katta bir davraga qo'shiq aytganman va ustimdan shu matnni, shu oxirgi tekstini esimdan chiqarib qo'yganman va o'rtoqlarim hammasi ustimdan kulishgan. Mana shu blokni olib tashlaganimdan keyin men anglab yetdimki, har bir notiq sahnaga chiqishda hayajonlanish, bu shirin, bu yoqimli hissiyot har bir insonga bo'lishi mumkin bo'lgan holatligini anglab yetdim. Hozir qanday davraga chiqishimdan qat'i nazar men o'zimni namoyon eta olaman. Ustozimdek ustoz bo'lishga maqsad qo'yganman. Azizlar, barchangizga muvaffaqiyat tilayman. Hozirgi kundagi yutuqlarim men uchun juda katta marra deb o'ylayman. Hozir 5000 dollargacha daromad ko'ryapman. Mana shu o'qigan kasblarim, o'qigan kurslarim evaziga. Va hozir 100 dan ortiq o'quvchilarim, 1000 dan ortiq mijozlarim bor. Har xil davlatlardan telefon qilishadi va sessiyalarimni, konsultatsiyalarimni olishadi. Va o'zimni energiyamni his qilish uchun Toshkentga kelib, uchrashuvlar taklif qilishadi. Azizlarim, hammangizga omad tilayman. Biz tanlangan insonlarmiz. Buyuk ustozni shogirdlari albatta buyuk bo'ladi. Bu inson haqiqiy farishtalardan. Bu insonni har bitta kursidagi energiya insonni yanada unib o'stirishga yordam beradi. Azizlar, hammangizga muvaffaqiyat tilayman. Ustozim, men sizni doimo yaxshi ko'raman. Sog' bo'ling. Ishlaringizda omad tilayman.